Зор ТВ-да томоша қиling. Zikavor app loyihasi finalga bir qadam qoldi. Hozir biz tomoshabinlarimizga Zikavor app loyihasida efirga qo'yilmagan joylarni ham ko'rsatamiz. Shartmi-kimi? Zikavor app loyihasi sizga nima berdi? Ko'p narsaga erishdim. Hozir cho'taman, tashi chalkashib ketdim, bor. Biz ularni topdik. Kutilmaganda birdan yo'q bo'lib qoldi. Пожалуйста, so'ra urmanglar, nimaga chiqib ketdingiz deb iltimos. Men sizga baho qo'ya olmayman deganda, qanaqa holatga tushgansiz? Men juda ham qiynaldim. Eng zo'r cover mana shu pallagacha kimda bo'ldi? Konechno, menda o'ke. The cover app loyihasida xavfli vaziyat. Chocotela bilan ajoyib bayram. Yakshanba 20:00 da The cover app loyihasini tomosha qiling.